Sizga kimdir har bir yiling uchun 1 million dollardan beraman deb aytsa, necha yilingizni sotgan bo'lardingiz? Aslida biz hayotimizni ham sotyapmiz, bilasizmi? O'zimiz bilmagan holatda kimnidir qo'liga qarab qolib ham umrimizni o'tkazib yashayapmiz. Bugungi kunda ham bitta ishda, sevmagan ishingda, o'zingga zavq bermaydigan, sani o'stirmayotgan, sanga hech narsa bermaydigan ishingda majburiy o'zingni majburlab pul uchun ishlab yashayapsan umringni o'tkazib. Sanga buning uchun haq to'lashyapti da, balki 1 million emasdir, balki boshqacha, lekin shu uchun yashayapsan-ku, umringni o'tkazyapsan-ku. Nima uchun to'xta, bo'ldi, stop, kerak emas, xohlamayman bu ishda boshqa ishlashni, manga bu zavq bermayapti, man o'zimni majburlab, zo'rlab oxirgi marta, oxirgi marta deb kelyapman, bo'ldi? Nimaga shunaqa demaymiz? Chunki biz nihoyatda зависимый odamlarmizda, ya'ni biz pulga qaramligimiz uchun ham o'zimiz sevmagan ishda yashaymiz.